To'xtachi, menda bir g'oya bor. Yaxshi, men uni sekingina o'g'irlayman. Xo'sh, ishlab bo'lgan ekanman, endi uxlash vaqti. Yo'q, axir bugun soliqlarni to'lash kuni. Xo'sh, tejash uchun bir ikkitasini yashirib qo'yishga to'g'ri keladi. Qani ketik, soliqlarni olish kuni keldi. Ko'ramiz ular. Yaxshi, menimcha Grox meni o'ldirmaydi. Xo'sh, qani ko'raylikchi. Ha, uni rostdan ham o'ldirdi. O, yo'q, u meni yonimga kelyapti. Qani tezroq tushamiz, o'zimni bosaman, oddiy tutamiz. O, salom Grox, yaxshimisiz? Hammasi joyida. Hozir qanaqa mas'ulligini bilasan. Qani Albatta janob, mana hammasini yig'ib qo'ydim. Xo'sh, yaxshi bolakay, bu hammasimi? Kelchi uyingni ko'ramiz. O, albatta, sizdan nimani yashiraman? Agar yashiringan pullarni topsak, seni o'ldiramiz.